Kim Alloh uchun bir narsani tark qilsa, Alloh unga zo'rroq narsani beradi desa, shunaqa qattiq ishonishimiz kerak. Bizda yo'qdi unaqa ishonch. Birni bersang, Alloh 10 qilib qaytarib beradi. 700 qilib qaytarib beradi deb Alloh aytayapti, payg'ambar aytayapti. Bunda ikkilanyapmiz-da. Bo'larmikin? O'shuning uchun bo'lmayapti-da bizniki. Mana Ali roziyallohu anhu ni qaranglar. Ali roziyallohu anhu bir dona anorni olib uyga kelyapti. Mashhur qissa. Bir dona anorni olib ketyapti. Yo'lda bir tilamchi kelib turib, "Alloh uchun bir xayr qiling" dedi. Endi Ali roziyallohu anhuning ishonchi aniq. Agar Alloh uchun bersa, Alloh 10 barobar qilib qaytarib berishiga. Biz bera olmaymiz biz. Chunki kecha aytdik-ku. Hadisda aytildi, o'zingni qo'lingda turgan narsaga